bugun mustaqillik bayrami arafasida xalqimizning buyuk farzandi jaloliddin manguberdi xotirasiga bag'ishlab bunyod etilgan muhtasham yodgorlik majmuasini tantanali ravishda ochmoqdamiz <laughs> hech shubhasiz bunda chuqur ramziy ma'no bor nega deganda dunyodagi eng ulkan qahramonlik bu vatan mustaqilligi va ozodligi yo'lidagi ko'rsatilgan martlik va jasoratdir bunday qahramonlik aslo unutilmaydi hamisha xalq qalbida yashaydi <Sessizlik> jaloliddin manguberdi el yurt istiqloli uchun kurashgan bunga o'z hayotini bag'ishlagan ajdodlarimizning buyuk namoyondasidir ona yurtga muhabbat va sadoqat or nomus va shon sharaf bog'ida unga teng keladigan ulug' shaxslar dunyoda kamdan kam uchraydi desak ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz bu fikrning donishmand alloma va odil hukmdor mirzo ulug'bekning olam ahli jaloliddindan oldin ham keyin ham bunday bahodir jangchini ko'rmagan bu zotning azmu shijoati oldida hatto buyuklikning o'zi ham ta'zim qiladi degan so'zlarni yaqqol tasdiqlaydi